Salom muxlislar. Titanik filmi 1997-yilda suratga olingan va 12 yil davomida insoniyat tarixidagi eng kassabop film maqomini egallab kelgan edi. 1912-yilning 14-aprelidan 15-aprelga o'tar kechasi Atlantika okeanining tubiga cho'kkan kema yo'lovchilarining fojiali taqdiri hikoya qilingan bu film millionlab tomoshabinlar qalbini titratdi. Ushbu videoda film qahramonlarini haqiqatda hayotdagidek jonlantira olgan mashhur aktyorlarning keyingi ijodi haqida so'z yuritiladi. Birinchi Frensis Fisher. Fisher bosh qahramon Rose'ning onasi rolini ijro etgan. Titanik filmi Frensisga dunyo shuhrati va rejissyorlarning yangi takliflarini olib keldi. Hozir aktrisa 67 yoshda. U hali ham filmlarda suratga tushyapti. Afsuski, u Titanik filmidagi kabi unutilmas rolga ega bo'lmadi. 2. Viktor Garber. Kanadalik aktyor va qo'shiqchi, 6 karra Emmy va 4 marta Tommy laureati. Viktor Garber professional nomzodlar qatorida Leonardo DiCaprio bilan raqobatlasha oladi. Titanikda u kema quruvchisi Thomas Andrews rolini o'ynagan. Hozir aktyor 71 yoshda bo'lishiga qaramay, kino va teatrda faol rol ijro etyapti. 3. Billy Zane. Titanik filmi suratga olinishidan avval Zane katta ekranlarda paydo bo'lishni boshlagan. Aktyor kelajakka qaytish, Orlando filmida rol o'ynagan. Shuningdek, Twin Peaks serialida ham qatnashgan. Biroq Jake'ga qarama-qarshi bo'lgan salbiy obrazi uni butun dunyoga tanitdi. Yaqinda aktyor 52 yoshga to'ldi. Billy filmlarda suratga tushishni va otalik vazifasini birdek olib boryapti. Uning 2 farzandi bor. 4. Bernard Hill. Kema kapitani rolini britaniyalik aktyor o'ynagan. Syujetga ko'ra, Hillning qahramoni Titanik bilan birga suv ostida qolgan. Film aktyorga katta shuhrat keltirgan bo'lishiga qaramay, bu uning yagona tashrif qog'ozi emas. Bernard Titanikdan tashqari, Uzuklar hukmdori kino trilogiyasida ham rol ijro etgan. Bu aktyor 75 yoshda va filmlarda faol ishtirok etyapti. 5. Kathy Bates. Amerikalik aktrisa, Oscar laureati, 2 karra Emmy, Oltin Globus va Qalquvchan Molly nomi bilan tanilgan Margaret Brown roli uchun AQSh kino aktyorlarining gildiy mukofotlari bilan taqdirlangan. Kathy Bates o'nlab mashhur rollari orqali dunyoga tanilgan. Hozir aktrisa 71 yoshda va yangi filmlari bilan muxlislarini xursand qilmoqda. 6. Kate Winslet. Kate oddiy yigit Jake'ni sevib qolgan Rose rolini ijro etgan. Bu obrazi uni butun dunyoga mashhur qildi. Titanikdan so'ng aktrisa bir necha taniqli filmlarga taklif etildi. U o'quvchi, O'zgarish yo'li va Sof aqlning abadiy ziyosi kabi kartinalarda rol o'ynadi. Hozir aktrisa 44 yoshda. U hali ham ijodini davom ettiryapti. Titanik filmining suratga olish jarayonida Kate va Leo o'rtasida mustahkam do'stlik paydo bo'lgan. 7. Leonardo DiCaprio. Aktyor ilk bor 19 yoshida Bu yigit hayoti filmidagi roli uchun Oscarga nomzod sifatida ko'rsatilgan. Titanikdagi Jake rolini 21 yoshida o'ynaydi. Oddiy Jake va aristokrat Rose'ning sevgi hikoyasi millionlab tomoshabinlarning qalbidan joy oldi. O'shanda ko'p tanqidchilar iste'dodli aktyor uchun Oscarni bashorat qilganiga qaramay, nufuzli mukofot uni rad etdi. 45 yoshli DiCaprio Omon qolgan filmidagi roli uchun 2016-yilda qimmatli haykalchani olishga muvaffaq bo'ldi.